Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Hazır aleyhisselam bor mu yoki o'lgan mı degan savol kepti. Savol bu naqa savollarda berishdan oldin savol berishlikdagi oqibatni, manfaatni o'ylash kerak. Ya'ni savoldan keyin bir manfaat bor mu yo'q mu? Aytaylik, Hazır aleyhisselam tirik bo'lsa nima bo'ladi? Ya'ni kishi bizga manfaat tegadimi yo'q mu? Alloh subhanahu va taolo oyatda aytgandek, Ya ayyuhallazina amanu la tas'alu an ashiya. Ey iymon keltirganlar, har xil narsalar haqida so'ravermanglar degan. Ya'ni bu oyat to'g'ri Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga xos bo'lsa ham, lekin ya'ni iymon keltirgan inson iymonini ziyoda qiladigan narsani so'ragani ma'qul. Savol berishdan qaytarilayotgani yo'q. Faqat iymonni ziyoda qiladigan, insonning oxiratiga foydasi tegadigan narsani so'rash aytilyapti. Hazir alayhissalom tirik bo'lsa, Hazir alayhissalom o'lik bo'lsa, bizga hech qanday foydasi yo'q. Alloh subhanahu va taolo oyatda aytganidek, va allaysa lil insani illa ma sa'a. Insonga o'zi qilgan sa'y harakatigina foyda beradi. Illa ma sa'a degan. Sa'a kalimasi arab tilida yugurish degani. Inson oxirat uchun yirib yugurganigina o'ziga foyda bo'ladi. O'shagina unga foydasi tegadi. Ya'ni uyda yotib olgani, quruqqa bu sekingina qimirlab qo'ygani ham foydasi tegmaydi. Yilib yugurish kerak oxirat uchun. Xuddiki dunyo uchun mana insonlar yilib yugurayotganidek. Oxirat uchun yilib yugurish kerak. Bu Hizr alayhissalom kelib bizga bir duo qilib qo'ysa, Hizr alayhissalom kelib bizga bir boshimizdan silab qo'ysa, shu bilan bir biz baxtli odam bo'lib ketmaymiz yoki dunyo oxiratimiz shu bilan obod bo'lib ketmaydi. Shuning uchun shariatda aslida biror joyida Hizr alayhissalomning fazilati haqida kelmadi. Ya'ni kimdir e'tiroz bildirishi mumkin, Kaf surasidagi oyatlar kim haqida keldi deb. U Hizr alayhissalomni fazilati deganda, ya'ni biz hozirgi odamlar o'ylaydigandek fazilati. Uni ya'ni shunaqa qilib duo qilib ketsa barakotli bo'lib ketishi yoki boshqasi va bizning ummatga shunaqangi manfaatlari borligi kelmadi. O'tgan ummatlardagi hodisa bo'lib hikoya qilindi xolos u Hizr alayhissalom qissasi. Bu mashhur ixtiloflik masala. Hazir alayhissalom tirikmi? Hazir alayhissalom o'lganmi? Ahli sunna va jamoada ikki xil mazhab bor bunda. Ikki xil mazhabda ham aytgan olimlar bor. Uni hech e'tiroz qilinmaydi. Ya'ni tirik deganlar ham bor, o'lik deganlar ham bor. Uni keyin natijasini yuqorida aytganimizdek bizga foydasi yo'q. Hammasini dalillari bor. Tirik deganlarda ham dalillari bor, o'lik deganlarda ham dalillari bor. Tirik deganlarda dalillari Hazir alayhissalomni haqida u kishi o'zi g'ayrioddiy inson ekanliklari. Ya'ni Isroiliyotlarda kelgan boshqa rivoyatlarda ham kelgan u kishi haqiqiy abadiylik suvdan ichgan degan gaplar, shunaqa rivoyatlar kelgan. Bu rivoyatlar lekin la yusaddaq va la yukazzab tasdiqlanmaydi ham, yolg'onga ham chiqarilmaydi. Va shu bilan birga mana Hazir alayhissalomni Alloh subhanahu taolo boshqacha bir xususiyatlar bilan xosladi. O xususiyatlar boshqa birovda bo'lmagan xususiyatlar, o'sha uchun ba'zilar u kishini tirik degan va yana u kishi o'zi hayot manbasi edilar. Shu uchun u kishini ko'pchilik tirik deb o'ylagan. Hayot manbasi deganligimiz Hizr o'zi nimaga Hizr deb nomlangan? Hizr arab tilida yam yashillik degani, kum ko'klik degani. Hizr alayhissalomning Hizr deb nomlanganligining sababi u kishi qayerda bir yerda o'tirsalar turgan joylaridan yam yashil bo'lib o't ko'karib chiqardi. Go'yoki mana u kishi shuning uchun aytdik, bir hayotni bir ramzi edi. Go'yoki bir tiriklikni bir manbasiga o'xshar edi. Shuning uchun u kishini ko'pchilik o'lmaydi, qiyomatga qadar bo'ladi deb aytgan. Va yana boshqa o'zlarining dalillari bor, lekin Qur'on sunnati biror joyida, na hadisda, na oyatda Hizr tirik degan gap kelmadi. Va aksincha uni bir vafot etganligi haqida dalillar bor. Chunki mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam butun bashariyatga umumiy bo'lib kelgan payg'ambar edilar. Hadisda aytdilarki, "Favalladi nafsi bi yadihi la yasma'u bi yahudiyyun wa la nasraniyyun min hadhihi al-umma, thumma la yu'minu bima ji'tu bih illa kana min ashabin nar." Nafsim qulda bo'lgan zotga qasamki dedilar. Meni yahudiysi bo'lsin, nasroniysi bo'lsin, bu ummatda kim bo'lsin, eshitib keyin menga iymon keltirmasa, u jahannam ashoblaridan bo'ladi deganlar. Va yoki boshqa hadisda favalladi nafsiyabihi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai.
nafsim qulda bo'lgan zotga qasamki, agar Musa tirik bo'lganda edi, menga ergashishdan boshqa chorasi qolmasdi deganlar. Xuddi shu gap boshqa payg'ambarlarga ham aytiladi. Ana Musa alayhissalomki Kalimulloh tirik bo'lsa, payg'ambar alayhissalomga ergashishlikdan boshqa chorasi qolmayapti. Ya'ni bu degani, u kishini oldiga kelib iymon keltirib ergash kerak degan. Hizr alayhissalom agar tirik bo'lganda, u kishini oldiga kelib iymon keltirgan bo'lishligi batariqa a'lo farz edi. U kishi o'zicha boshqa dunyoni bir chekarlarida ibodat qilib yurishi mumkin emas bo'lardi. Chunki Rasululloh hammaga batamom umumiy qilib jo'natilgan inson. Mana Rasululloh kelganda kim iymon keltirmagan bo'lsa, dunyoni qaysi chekkasida bo'lsa ham, ular Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelganligini eshitib iymon keltirgan bo'lmasa, ular kofir deyiladi. Ular kofir deyiladi. Xuddi shunday Hizr alayhissalom u payg'ambar bo'lgandan keyin u kishi ana u kishiga Alloh bildirish kerak edi payg'ambar alayhissalom kelganligini. Mana Musoni bildirib qo'ydi chunki. Payg'ambar alayhissalom kelganligini ham bildirib qo'yish kerak edi, bildirganda u kishi kelib iymon keltirish kerak edi, iymon keltirganda bu naql qilinish kerak edi, lekin naql qilinmadi. Ana u da'vat qiladiki, kelmagan, kelmaganligi da'vat qiladiki, u kishi yashamagan. Ya'ni payg'ambar alayhissalom zamonida yo'q bo'lgan. Ana shuning uchun ham Iso alayhissalom qiyomatdan oldin mana tushadilar, u kishi payg'ambar bo'lib tushmaydilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oddiy bir ummatidan bir kishi bo'lib tushadilar. Shuning uchun ham Imom Mahdiy u kishini imomlikka o'tkazganda, aslida hadisda Imom Mahdiy deb kelmagan, hadisda kelgani to'g'ri. Kayfa antum idza nazala ibnu maryam fikum va imamukum minkum. Qanday bo'lar ekan ichlaringa Iso ibnu maryam tushib kelsa, imomlaring o'zlaringdan bo'lsa deganlar. O'sha imomlaring o'zlaringdan bo'lsa degan joyini ba'zi ulamolar u Imom Mahdiy bo'ladi deb tafsir qilgan. Nima bo'lganda ham, ya'ni Iso alayhissalom tushib keladilar shunda, u kishini imomatga taklif qilinganda imomlikka o'tmaydilar. Antum ba'dukum umara'u ba'd. Sizlar ba'zilaring ba'zilaringa amirsizlar deb bu ummatning karomati bu deb o'sha ummatdan bir oddiy insonni imomlikka o'tkazadilar. Bu davlat qiladiki, u kishi payg'ambar bo'lib tushmaydi. Oddiy Rasulullohga ergashgan bir inson bo'lib tushadi. Hizr alayhissalom ham shuning uchun agar tirik bo'lganda shunaqa qilib kelib Rasulullohning oldiga oddiy bir inson bo'lib iymon keltirish kerak edi. Bu narsalar hech qaysi naql qilinmadi. Shuning uchun biz uni izlab, uni uchun vaqtni, kuchni, himmatni unga sarflab o'tirmaymiz. Bunaqa narsalar ilmuhu la yanfa va jahluhu la yadur. Buni bilish foydasiz, bilmaslik ziyoni yo'q bo'lgan narsalar hisoblanadi. Insonning oxirati barbod bo'lib ketishligiga taalluqli bo'lgan aqidaviy savollar, aqidaviy masalalar, ahkomlar, fiqhiy ahkomlar bor. O'sha narsalardan savol bo'lish kerak. O'sha narsalarni o'rganishga inson himmatni, vaqtni sarflash kerak. Ya'ni o'sha narsalarga inson e'tiborni qaratish kerak. To'g'ri, endi savol insonlarda o'sha ilmiy saviyadan kelib chiqadi. Inson ya'ni o'sha sekin-sekin ilmiy saviya ortishiga qarab bu savol berishlikdagi saviya ham ortib boradi. Ilmiy saviya oshishligi uchun nima qilish kerak desa, ko'proq kitob o'qish kerak, ko'proq darslar eshitilish kerak. Darslar eshitilish kerak. Shunchaki quruq insonlarga qiziqarli bo'lgan voqealar, afsonalar boshqalar emas. Darslar, Qur'on tafsirlari, hadis sharhlari, o'shanaqa narsalar eshitsa inson, o'qisa o'z-o'zidan savollar paydo bo'ladi. O'shanda tushunmovchiliklar paydo bo'ladi. O'shaning oqibatidan insonda keyin ilm paydo bo'ladi. Allohu a'lam.